Bu dunyoga kelgan polvonlarim bor. Doim yilda yilda shu yerlarga kelmagingiz nasib etgay. Abdubakir degan o'g'lanlarim bor. Yana qayta qayta kelishlik niyatimiz bor, farzandlarimiz ham kelgay. Hayotning ajoyib zavqini sezgan mana shunday pahlavon o'g'lanlarim bor. Xudoyim barlarimiz ham xatirlari bilan, barlari bilan gelgey. Doim yilda yilda shu yerlarga kelmagingiz nasib etgay. Hamma banda gelgay. Yine bizlerin hemme joyları aylantirib, bu kartlarımız ham üsünlin, yatadigan joylarimiz ham üsünlin, dünyani bir chetlarini ekkadingiz. Xudoyim yanada indiki yillardan keyinlarda bolalarimiz, qizlarimiz bilan kelish nasib qilsin. Sizlere katta katta rahmat aytaman balam. Kızım, Rozisiz, siz roziman, roziman. Onajonim qayda bo'lsalar ham, boshlari omon bo'lsalar ham, yoshlari 100 yoshlarga kirsalar ham, hoji ota, hoji onalarimizning qaddilari hech qachon bukilmasin. Ilohim mana shu onajonlarimiz bilan, hoji otalarimiz bilan shu kollektiv bilan kelish yana bir bor nasib qilsin. Rahmat sizlarga, katta rahmat.